Ko'nglim sezyapti, sizda qanaqadir orzu bor. O'sha orzungizni bizga aytib bering. Man orzuyim bloger bo'lish. Lekin dadam qo'ymayaptilar. Dadam qo'ymayaptilar, lekin man aytdim, bu kasbimdan mani hech kim qaytarib bilmaydi dedim. Dadangiz nima dedilar keyin? Hay dedilar. Hay deganingiz bilan nima o'zgaradi dedim. Hay o'sha kasbingni davom ettir deyish kerak edi. Xafa bo'ldingizmi siz? Chunki man bunga 1 yil, 2 yil keldim, chunki bu nima bera, chunki bera shuncha mehnatim ketdi, просмотр im bor, mehnat qilganman. Ular qayerga ketadi? Ular shuncha mehnat qilgansiz.